Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, men xavfsizni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor Qibray tumanida joylashgan, Oltisuv maydoniga ega bo'lgan uy-joy. Orientiri Selxoz Institutdan 3 km ichkariga kiriladi, Salar seleksiya degan joyda. Demak, 600 tuli uy-joy, binoni umumiy kvadrati 750 kvadrat metr, 6 xona, 6 sanuzel bor. Hovlida mana kattagina joy, zelenoy zonaga ajratilgan. Bu joyda navest tegida tapcha o'rnatilgan va letniy kuxni. Bu joyda basen, basen razmeri uzunligiga 6 metr va eniga 4 metr, chuqurligi 1 metr 70 santimetr. Bu joyda tahoratxona, hojatxona va basenlarni filtri o'rnatilgan. Xona bor. Endi uy ichiga kiramiz. Fasad qismlariga toza travertin toshli ishlatilgan. Uy ichiga kirib kelamiz, bu joyda xol joylashgan. Kaminlar bilan patologik balandligi 3 metr 20 santimetr tashkil qiladi. Zalga kirish uchun 2 eshik bor. Bittasidan kiramiz. 2 zal joylashgan u joyda gabrazni bo'lib. Yig'inlar bo'ladigan bo'lsa, erkaklar, ayollar alohida-alohida o'tirish uchun mo'ljallangan shunaqa plandagi zal. Zalı uzunligi 9 metr ve eniga 4 metrni tashkil qiladi. Shu regil o'tgan joyigacha. İkinci zalı uzunligi 9 metr ve eniga 5 metrni tashkil qiladi. Bu joyda kuxni stoloviya joylashgan. Birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Birinchi qavat uchun yotoqxona va shu yotoqxonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi bor. Demak, birinchi qavatda 2 zal, oshxona, 2 sanuzel. Va birinchi qavat uchun yotoqxona. Endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Uy ikkinchi qavatida 4 spalniya qoldi va 3 yuvinish xonasi bor. İkinci qavatga ko'tarilganimizda xol va spalniya qomtadan joylash tartibi. 2 yotoqxona o'ng tarafda va 2 yotoqxona chap tarafda joylashgan. İkinci qavat uchun umumiy yuvinish xonasi.
spalne konta. Hamma xonalarga to'plik polda o'tkazilgan. Va to'plik polda regulyatorlari o'rnatilgan. Bu joyda yana bitta spalne konta. Va bolalar uchun ajratilgan yotoqxona. Shu yotoqxonaning ichida o'zining yuvinish xonasi joylashgan. Demak, ikkinchi qavatda xol va to'rtta spalniy komnata bo'ldi. Endi uy podvol qismiga o'tamiz. Uy etagi butunlay podvol. Bu joyda uy podvol qismi bolalar uchun o'ynashga sharoit yaratilgan igravoy xonasi ham bo'ladi. Bu joyda bilard stol uchun joy ajratilgan. Podvalı bu kısmında katelni. Napolini yaxşı katel o'rnatilgan. Ve alohida boiler. Ve bu joydan podval kısmından hovliga chiqsa bo'ladigan joy. Qibray tumani Orientir Selxoz institutdan 3 km uzoqlikda joylashgan, yangi mahallada joylashgan 6 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 750 kvadrat metr. Letniy kuxnya, basen, 6 xona va 6 sanuzeldan iborat. Uyga qiziqqanlar 99856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Narxini opisaniga yozib qo'yamiz.